man bozorov abdusalim uh, parkent tumanida tug'ilganman o'n to'rt yildan beri uh, maktabda informatika fani o'qituvchsi bo'lib ishlab kelaman oilaliman uch nafar farzandim bor uh, doim kompyuter oldida o'tirish ham yaramas ekan oxirgi paytda uh, bir narsani sezdimki ko'zimda kechga borib shu xuddi bir qum tiqilganday holatlari yoki bo'lmasa uh, ko'zimda qizarish achish uh, holatlari tez tez takrorlanib turadigan bo'ldi bundan tashqari umurtqa pog'onamda ham og'riqlar aynan bo'yin qismimni orqa tomonida va yana shu bilan birgalikda bel qismimda ham qandaydir harakatlarimni chegaralangan holatini seza boshladim yoshim o'ttiz sakkizda hali yoshman shu yoshimda shunday muammolarni yuzaga kelishi mani tashvishga sola boshladi shundan keyin men o'zimga sog'lig'imni tiklash uchun qandaydir mahsulot yordam bera olarmikin deb qidira boshladim internet tarmog'ida alhadiya sedana yog'i haqida o'qib qoldim Odamlarning fikrlari bilan ham qiziqib ko'rdim shundan keyin bu mahsulotga bo'lgan ishonchim oshdi va bu mahsulotga buyurtma berdim 2 oydan beri Alhadiya sedana yog'ini iste'mol qilyapman kundan kunga o'zimda qandaydir e, yaxshi holatlarni his qilyapman eng en birinchi navbatda ko'zimga e, ta'sirini sezdim e, hozirgi kunda ko'zimda e, qizarish holatlari ham qum botganday holatlar bo'lib turardi u holatlar ham tubdan yo'qoldi hammasi e, juda judayam yaxshi ko'zimda ravshanlikni seza boshladim umurtqa pog'onamga keladigan bo'lsak e, birinchi navbatda bo'yindagi toliqishlar yo'qoldi belimdagi og'riqlari ham yo'qoldi chegaralangan holatda yurardim u holatlari ham yo'qoldi hovlida turganligimiz uchun hovlida doim bizada ishlar chiqib turadi qishloq sharoiti bo'lganligi uchun bu ishlarni ham endi o'zim bemalol bajarishga harakat qilib turabman hech qanaqa oriqlarni sezayotganligim yo'q erkaklarda shunday holat kuzatiladiki choyxonamiz bor o'tirishimiz bo'ladi gaplar bo'ladi shu holatlarda bilib bilmagan holatlarda ko'proq ovqatlar tanovul qilib yuboramiz e, oshqozonda ovqat hazm qilish vaqtida qiynalardim alxadiya kapsulasini e, iste'mol qilganimdan beri umuman bunday holatlarni sezayotganligim yo'q o'ttiz sakkiz yoshimga kelib inson uchun eng kerakli narsa bu uning salomatligi ekanligini tushunib yetdim kasalliklar kuchayib ketmasdan oldin unga e'tibor berish kerak ekan bunda menga alxadaya mahsulotlari yordam berdi